Shahlo, man bu chemodanga nima sig'dirasang, hammasini olib beraman. Aldama. Rostdan. Ko'p narsa sig'diraman lekin. Ketdi. Ketdim. Man, конечно, kosmetika olaman. Dior румяна dan boshlaymiz. Идеально. Nima yana tanlasam ekan? Pomada. Mani eng sevimli bo'limim. Dior balzam. Savatda. И oldiga yana Dior pomada qo'shaman. Tada! Mani yana tushim tugagan, shu sababdan tush olamiz. Manda Rare Beauty bilan Yves Saint Laurent eng sevimli tushlarim. Как раз bu yoqda mini упаковочка da ekan. Идеально sig'adi. Hozir Jo Malonedan духи ni ham sig'dirib yuboraman. Shu senga yoqyaptimi, ovur? Bu yoqda manda hali yana joy bor. Man тень olmadim. Yves Saint Laurent тени dan olamiz. Chiroyliligini qara, o'rtoq. Qarang, mana shu чемоданчик ka sig'adigan mini pudra bormi? Bor, albatta. Manga yana корейская уходовая kosmetika yetishmayapti чемоданчик imga, поэтому Celimaxni mini кремчик ini olaman. Sig'adimi o'zi? Hozir ko'ramiz, sig'adimi yo'q. Sig'mayapti. Sig'diraylik. Sig'di. Shahlo, shu kichkina chemodanga shuncha narsa sig'dirdingmi? Прикинь, bitta ikkita narsa sig'diradi deb o'ylovmiding? Qara, bir paket chiqdi. San xursand bo'lsang bo'ldi. Juda ham xursandman.